Qo'ynim bo'sh mani, yech. Faqat Sikaman, sen kuncha bilan tashqariga yechaman. chiqib o'qi. O'taqqa yech deysan. Давай. Kelman. Va undan ko'ra ayri qilib turib berganingda yaxshi edi-da. Yalaysanmi, sher? Ha, o'sha yaxshi. Tagom jijiyabi, nögashabi. Jijini nögini qara. Ha, marhamat qilib. Adam shu. Ha. O. Mana yana keldi. Voy bilan. Sikaman bilan. Men kuchiga sikaman, bir harom shartga bir o'tish qilaman-ku. Kuchiga sikaman bularni. Yo'q. Va. A Gucci, bo'lmasa unaqaga o'yin qilib ber, o'yin qilib ber jo'ra. Bo'l, o'yin qilib. Voy, qilib berdim-ku shartingni. Qo'tonga yana o'ymanga shart beryapsanmi, yiba? Voy. Voy, qo'tog'imga jalay ikki marta shart beryapsan, xuyet qilyapsanmi? Assalomu alaykum. San do испытание qilganing yo'q-ku. Voy, yo'q, u shartni hozir bu qilyapti, tez-tez qilish kerak. Jalama испытаниеgacha вообще bir hafta ketib qolaman. A davaha bunga aytish qil. Bunga aytish qilki, bu shartni ber. Shartni ber Farida. Farida shartni ber. O'zi beraylik bunga shartni. Ha san ber qani, man bitta seni eshit qilay qani. Bu haromiga tursiy lifchida kiyib turib arabcha raqsga tushasan. Ha, chesti yo'q. Olib kelib mana oppoq tarelkani olib kelasan-da, испытаниеgacha yalab o'tirasan mana shundoq. Yalab Bo'ldi, o'tirasan. Asha. Shart qabul bo'ldi. Yalab o'tiraman. Ha, o'sha o naroqda turib yalab o'tirasan. Haromi. Men bunga shart berma deb o'tiribman. Xuyet qiladi gandon bilan. De землягim deb o'zing ber desa, pomsa, pomsa. Og'zingga beraman товар bilan. Nima shart qilyapti, sher? Sher nima shart qilyapsan?